boshladi. Suvar ko'ryaptimi? Boshlayapti. Ko'ryaptimi? Ana boshlandi. Ne o'tiribman. Orqada qoldi. Assalomu alaykum. Yuz ko'zlarga tabassum. Xush kelibsiz, marhabo. Yaxshilarga jon fido. Keling, bir zum tin olsak, moziyga quloq solsak, hayratlar solib dilga, haqiqat kirar tilga. Ko'hna tarix qa'ridan, ming yillar kenaridan, qadim ovozlar yelib, Qur'on sadosi kelib. Afsonaviy xushxumor vaqt iqbol tilab Qur'on shu yurtni etgan makon. Yurt nomi O'zbekiston, nomi tillarda doston. Dunyoga chin tamakkun bergan bu go'zal olchin. Davlatlar tuzib qator, azaldan topgan qaror. Qancha din, qancha taqvo, guvohidir bu ma'vo. Bugun bunda olishon, ulug'likdan bir nishon. Qasri samolardan iborat, tiklanmish so'l ibodat. Islom sochar nur, qalblar topgaydir huzur. Olamga yo'llab salom, yangrar ilohiy kalom. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi robbikallazi khalaq. To'nga afrosiyob, shahar qurdirgan noyob. Qadim so'qning poytaxti, elida mardlik shafti. Asrlar aro band bu, beqiyos maroqand bu. Tutib taqdir qo'lidan, buyuk ipak yo'lidan, tiriklik to'g'in tutgan, ne karvonlar o'tgan. Chinu shosh javonyon, go'yo yo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram etgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik. Sharq yoqali Samarqand, Temur yurti sarbaland. Zotirondan nishon, shohizmda podshoh. Madrasa, karvonsaroy, bog'lar ochdilar chiroy. Qonun malika, yurtga oqila bekan, qo'llab ahli ilmni, ulug'ladi ilmni. Ilm san'at sochib nur, jumla olamga mashhur. Samarqand hanuz hali, yer yuzining sayqali. Mirzo Ulug'bek Sulton, bobosi Temur Xokon, ishlarin davom etdi, dovrug'i ko'kka yetdi. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon, ustoz shogird yonma-yon, samo sirin etdi ayon. Ko'p hayratli inshoot, ayoldan bo'ldi bunyod. Qurildi rasadxona, zamonida yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli ilm bo'ldi jam. Sulton Ulug'bek Mirzo, ilkida yeru samo, falakka solib nazar, yaratdi u shoh asar. Yashaydi bo'lmay foni, ul ziji ko'ragani. Munavvar bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turkiy navo aylab soz, navoiy berdi ovoz. Odamiy ersang demagin odamiy, olikim yo'q avg'aniydin g'ami. Turkiyda chekib alam, etdi elni yach qalam. O'qilar to borki hayot, Navoiy yozgan bayot. Qilqalam ila tasvir, chizgan mohir musavvir. Olam olqar ul zotni, Kamoliddin Begzodni. U yaratgan asarlar, ezgulikdan xabarlar.